15 avgust Qovchin mol bozori. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hammaga xayrli tong. Bugun 15 avgust sanasi bilan Qovchin mol bozoriga yetib kelganmiz do'stlar. Mikrofonsiz bo'ladi, o'shaning uchun uzr so'raymiz do'stlar. Mikrofonimiz ishdan chiqarib qo'ydik. Xudo xohlasa yaxshi video kontentlar olamiz. Birinchi qo'y qo'zilar bilan boshlab, yirik shoxli mollar bilan tugatamiz do'stlar. Xudo xohlasa boshladik. Mana do'stlar, bozor boshlanib ketgan. Savdo joylarini olaylikchi. Boylatma, boylatma. Boylatma ozgina. 15. Bizda ham dedim, men masalan 20 degan. Qaysini so'rasiz aka? Assalomu alaykum. Uchalasi. Nechi pul so'rasiz? 12 million. 12 million. Mana qo'zi ha? Qo'zi. Bular sog'liq. Qo'y ha. Ikkita sog'liq, bitta qo'chqor qo'zimiz 12 million. Savdosi bilan. Egasini ham tushirib chiqaraverib. Ya. Mana shu orqasidan do'stlar. Hali o'qish ham aloqa qilmaydimi? Bozorda. Aloqa qilmayaptimi? Aka sog'liqlar nechi pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Nechi pul deyapti sog'liqlar? 7 deyman. 7 dan baho qo'yapsiz. Nechtadan tuqqan aka bular? 3 tuqqani ham bor, 2 tuqqani ham bor. Ikkita, uchta tuqqan. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka bular? Hozir kelishimiz bor. Hozir kelishadi. Bozor bersin aka. Hoppa. Assalomu alaykum. Qaysi savdo bo'lyapti ekan akalar? Yaxshimisiz? Qo'zilar olsak bo'ladi? Ha, qo'zilar olaymi aka? Qaysi savdo bo'lyapti? Bumi? Nechi pul so'radingiz, tog'a? 4 million 200. Mana shu. Urg'ochi, ha? Mana urg'ochi qo'zimiz 4 million 200. Bahoni qanday qo'ydingiz aka? Yo'q, 4 million 200 nechi pul deyapsiz? 4,5 bo'lsa beraman deyapti. Akamiz 4 million 200 ga savdosi. Bozorlaringiz bo'lsin aka. Mayda qo'zilar. Do'stlar, kechki qo'zilar, oxirgi partiya desa ham bo'ladi. Bahosi qanday bo'ladi aka bular? Bahosi 2,5 kami. 2,5 dan kami bor. Urg'ochimi, qo'chqormi aka bular? Urg'och, qo'chqor aralash do'stlar, duragi qisqasi. Shu bilan arabi chatish ekan. 2,5 dan bahosi. So'raldimi aka? Nechi pulgacha? 2 milliondan bir joyga yo'q. Bu mana shu. 14 kilo qaydan bo'ladi? Sog'liqlar keldi. Bir gala qo'y keldi. Nechi pul so'rabsiz aka mana shu echkini? 1 million 400. Yosh echkimi aka bu? Yoshgina echki. 1 million 400. Bahoni qanday qo'ydingiz aka? Bering oling dedim, ko'nmayapti. 1,5 bo'lsa oling deyapsiz, ha? 100 ming qolyapti. 1 million 400 mingga akam so'rab 1 million 400 ga chiqib turibdi. 1,5 bo'lsa oling deyapti akamiz. Bozoringizni bersin. Hop. Chiroylichi. Hoppa. Kecha Asqar aka O't ketaylar aka. Qo'zilarmi bular aka? Nechi pul deyapsiz qo'zilar? Qo'zilar tushirib bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Mayli aka. Aka qo'zilar nechi pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Qo'zilar olsak bo'ladimi? Nechi pul baho qo'yilyapti aka bularga? To'rtdan baho qo'yapsiz, uchdan bermayapsiz, ha? Nechi bosh berdi? 8 bosh. Urg'ochi qo'chqor aka bular? Oltitasi qo'chqorcha, to'rttasi urg'ochi. 3 milliondan bir joyga yo'q. To'rtdan bahosi. Mana. Chekini o'zim beraman. Bozoringizni bersin aka. Savdo bo'lyapti. Qaysini so'rasiz aka? Assalomu alaykum. Shumi aka? Nechi pulga? 48. Urg'ochimi aka ikkalasi? Mana ikkita echkichamiz 4 million 800 mingga baraka bo'ldi mana. Mana shu ikkita echkimiz 4 million 800 ming. Baraka topinglar aka. Hop. Chiroylicha. Agar kontoraga midim Qaysini so'radingiz aka? Assalomu alaykum. Nechi pul so'radingiz? 1,5 desam, bu 62 deydi. 4,5. Urg'ochimi, qo'chqormi bular aka? Ikkita qo'chqor qo'zi. Biri 62 deyapti. 62 bo'lsa oling deyapsizmi yo bahosimi? Bahosi, Bahosimi? Men bilmasam 5 dan 5 dan baland. Ha, bozorlaringiz bersin akalar, sog' bo'ling. Do'stlar. Bozor. 11ga bermaysiz. Uloqcha. 1 million 100 ming so'rashyapti. Necha pul bo'lsa olinyapti aka buni? Uloq. Necha pul bo'lsa olinyapti? 1 million 400 bo'lsa olyapman. Aha. Lekin bu qochyapti. 250 dan. Takachami bu? Takacha hali uylanmagan. Mana takacha. Hech qanday hali 1 million 400 bo'lsa oling deyapti tog'amiz. Akamiz 1 million 100 ming qildingizmi? 1 million 100 ming mana. 1 million 100 ming. Bozorlaringiz bersin. Kattaroq uydagi o. Yo'q, Assalomu alaykum. Qaysini so'radingiz aka? Necha pul so'radingiz? 11 million. 11 million. Aka, ikkalasi ham urg'ochimi? Nechtadan tuqqan aka bular? 4-5 tuqqan qo'ylar 11 millionga so'ralyapti. Yo'q, 7 dan bahosi. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Urg'ochimi hammasi? Urg'ochi qo'zilarmi hammasi? Mana bular urg'ochimi deyman, ha, pastlar hammasi. Bahosini qanday qo'yapsiz aka? Aka, necha puldan qo'yapsiz urg'ochi qo'zilarni? 37 dan baho qo'yapsiz, a? So'raldimi aka? 37 dan bahosi. Hali so'ralmadi deyapti. Bozoringizni bersin aka. Mana savdo. Assalomu alaykum. Qaysini so'radingiz aka? 5 million 100 ming, ha? Qo'chqorchami? 5 million 100 ming. Bahoni qanday qo'ygansiz, tog'a? 6 deganmiz. 6 bahosi 5 million 100 ming. Shakmi bu? Endi chiqadi. Qo'zi tishda ekan, endi shakka chiqyapti ekan mana. Bozorlaringiz bersin. 5 million 100 ming. 6 million bahosi. Mana chuvalang arablar so'rayotganlar uchun. Aka, assalomu alaykum. Necha puldan baho qo'ydik bu chuvalanglar? 3 dan. Qo'chqormi aka, urg'ochimi bu? Qo'chqor urg'och aralash 3 dan bahosi. Savdo bo'ldimi aka? Necha qaysi necha pulga 2 milliondan 2,5 gacha bo'lyapti. 2,5 gacha chiqdi, ha? Bir joyga. Bir joyga 2,5 gacha chiqdi deyapti akam. Yo'q. Bozor bersin aka. Assalomu alaykum. Aka, necha pul deyapsiz urg'och qo'zilar? 37 dan deyapti. 37 dan baho qo'yapsiz, a? Savdosi bo'ldimi aka? Hozir kirib ketdi aka. Bozoringizni bersin aka. Mana savdo. Assalomu alaykum. Qaysi savdo bo'lyapti akalar? Necha pul so'ralyapti? 2 million 200. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqor. 2 million 200 ga berilmayapti, ha? Necha pul bo'lsa oling deyapsiz? 2,5 bahosi. Bozoringizni bersin. Mana savdo. Aka, necha pul so'radingiz? 57. 57. Necha pul deyapsiz aka? 6 mi? 7 deyapmiz aka. Olar narxini aytmadingizmi? Ko'ngilni ochmadingizmi? Mana. Mana shu qo'yimiz. Nechta tuqqan aka o'zini? Mana tishlar. Endi aka egasi norozi bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun sizni, ha, sizni olaman-da hozir. Necha pul deyapsiz qo'ylarni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'yni 10 million deyapti. 10 million. O'zimi, ona bolami bu? O'zi alohida. O'zi alohida 10 million baho qo'yilyapti. Nechta tuqqan aka bu? Uchinchi qori. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz ha. Uchinchisiga bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz deyapti akamiz mana. Bo'ylari mana. Mana shu buvamiz boqqan ekan gapi. Mana do'stlar, qo'yga baho beramiz. Aka, savdosi bo'ldimi? 8 ga bermadi. 8 ga bermayapsiz. 10 bahosi do'stlar, kommentariy yozib qo'yaveramiz. Qo'ylari bo'ylari baland. Oyoq poychalariga e'tibor berasizlar. Gazlari uzun. Bozoringizni bersin aka. Hop. Mana bu qo'chqor so'raydi. Aka, qo'chqor necha pul bo'lyapti? Assalomu alaykum. Qo'chqor 15 kam bor. 15 kam bor. Chorimi aka? Chori. Chori qo'chqorimiz. Mana. 15 bahosi chori qo'chqorimiz. Aka, savdosi qanday bo'ldi? Savdo 12 bo'ldi. 12 ga bermayapsiz, ha? 12 ga yo'q. Mana do'stlar, qo'chqorga baho beraverasizlar. Hozir ko'p molni ichida shuncha jasad bilan turibdi, endi buni chiqarsa qanaqa bo'lsa. Bozoringizni bersin aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamasizmi? Sizlar olib bo'lmaydi. Ha, mayli aka. Indamay mayli. Assalomu alaykum aka, qo'zilarni ish bilyapsiz bu yaltiroqlar. Baxmal qo'zilar do'stlar mana. So'rdan bahosi qo'yilyapti bular. Qo'chqor murg'ochi aka bular. Aralash. Aralash ekan do'stlar. Baxmal do'stlar mana. Aka savdosi bo'ldimi? So'rashyaptimi? Savdoyla 3,5 sotildi urg'ochilar. Nechtasi? Ikkita urg'och 3,5 dan. Savdo bo'lyapti, puli sanalyapti. 3,5 dan aka. 3,5 dan mana. Gap. Bozoringizni bersin aka. Mana savdo bo'lyapti mana shu. Aka necha pul so'radingiz? Assalomu alaykum. 30 urg'ochimi aka bu? Urg'och qo'zichamiz 3 million 300. Ya aka, molni egasi ha desa u boshqa gap. Mana 3 million 300 ga bermayapsiz. Aka qancha dedingiz? Oling deyapsiz. 3,5 bo'lsa oling deyapti ekan. 3 300 ga yo'q. Bozoringizni bersin aka. Xo'p. Sog'liqlar. Assalomu alaykum aka, sog'liqlar necha pul deyapsiz? 6,5 ga 5 million desa. Mana bunisi 6,5 million. Aka nechta tuqqan o'zi bular? 2 tuqqan. Mana bu 5 million. Savdosi bo'ldimi aka? Necha pul so'rashdi? Qaysiniki qanchaga chiqdi aka? 15 so'radi. 5. Aha. 4,5 ga 5 so'ralibdi do'stlar. Mana bozoringizni bersin aka. Ertalabki barakali savdo bo'ladi. Assalomu alaykum. Necha pul so'radingiz aka? 3 million 200 so'rayapti. 4,5 deb o'ylayman. 4,5 akamiz baho qo'yapti. 3 million 200 ga chiqqan aka. 3 million 200 ga yo'q bermaganman deb. Qo'chqorchi. 3,5 gacha chiqdimi? 3,5 gacha chiqdi. Bozoringizni bersin aka. Raylikchi mana qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Qo'chqor necha pul deyapsiz? 7 bahosi mana qo'chqorimiz. Shak qo'chqor. Aka savdosi qanday bo'ldi? Savdosi 5 so'rashyapti. 5 millionga yo'q bermadingiz a 5 ga? 5 ga yo'q. Mana shak qo'chqorimiz. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Necha pul dedingiz qo'yimiz? 9 deyapmiz. 9. Nechta tuqqan bu? Ikkinchi bolasi. Bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'ozmi? Mana bu ikkinchisiga bo'g'oz 9 million bahosi. Qo'yimizni qaranglar. Qo'y bastlari uzun qo'y ekan. Aka savdosi qanchaga chiqdi? 7,5. 7,5 bermadingiz a? 7,5 ga berilmadi. Qo'yimiz haqiqatdan ham zo'r ekan. Bo'y basi suyaklar yirik ekan. Bozoringizni bersin aka. Hop. Mana bu qo'chqor so'raylikchi. Assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Necha pul dedik qo'chqorlar? Aka necha pul deyapsiz qo'chqorni? Qo'chqorni 13 million deyapti. 13. Shakmi aka bu? 4 ta shaka. Qo'yni ichidan chiqqan. Chorak ekan, qo'yni ichidan o'sha ishini bajarib kelayotgan qo'chqorlardan qisqasi. Mana ko'raverasizlar. Savdosi bo'ldimi aka? Necha pul chiqdi? 10 million 300 so'radi. 10 million 300 bermayapsiz a? Mana desa 10 million 300 ga yo'q. Mana chori qo'chqorimiz yosh, navqiron. Qo'yni orasidan kelyapti aka. Bozoringizni bersin aka. Hop. Assalomu alaykum aka, qo'zichalar necha pul deyapsiz? 2,5 2,5 dan bahosi. Urg'ochimi aka bular? Qo'chqor 2 urg'ochi. Ikkita urg'ochi, bitta qo'chqorcha ekan. 2,5 dan bahosi. Aka savdo bo'ldimi? So'rashdimi? Savdo 58 so'radi. 58 uchalasiga, uchalasiga 58 ga yo'q deyapti aka. O'zlaring ko'raverasizlar. Yaxshi qo'zlar. Bozoringizni bersin aka. Assalomu alaykum. Qo'zlar necha pul bo'lyapti aka? 3,5 dan. Qo'chqor urg'ochimi aka bular? Qo'chqor qo'zlar 3,5. Savdosi bo'ldimi aka? Baho chiqdimi? Yo'q, endi. Hali bahosi chiqmabdi. 3,5 dan akamiz baho qo'yapti mana qo'zilarga. Sog'liqlarning bahosi qanday aka? Sog'liqlar necha pul deyapsiz aka? 6dan. 6dan. Mana bu hali qo'zimi deyman aka? Bu ham qo'ziga o'xshayapti. 6dan bahosi. Mana bu qo'chqor ekan. Aka savdosi bo'ldimi mana bu qo'zilar? Savdosi 5 million 100 dan. Ikkalasiga, ha? 5 million 100 dan mana ikkalasi, ikkita urg'och qo'zimiz yo'q. Berilmagan ekan. Mana bu gazlari baland ekan. Mana bu bo'yin dummalaridan qulaydigan variant ekan. Bozoringizni bersin aka. Xo'p. Mana savdo bo'ldi. Mana do'stlar, kashtan qo'chqorimiz. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Necha pul deyapsiz bu qo'chqorni? 16. Chorimi, panjimi aka bu? Tish to'ldirgan 23 qo'zisi. Mana 23 ta qo'zisi ekan, do'stlar. Tish to'ldirgan deyapti akamiz. Aka savdosi bo'ldimi? Hali savdo bo'lmabdi. Qo'chqor rang ro'yini qarang. Qaysi savdo bo'lyapti? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu savdo bo'lyaptimi? Nechi pul so'rashdi? 7 million so'rayapsizlarmi aka? 7 million sotdim aka. Sotildimi? Arashan qo'zi. 8 oylik hali. Arashan Chiqaring, akani nomerini qo'ying. Nechi tish ekan? Hali qo'zi tishmi? 8 oylik aka. 8 oylik. Mana. Чисто arashan. Evet. Arashan svet do'stlar, qisqasi mana ko'raverasizlar. Akamiz mana baraka bo'ldi, pul sanalyapti mana. Ko'raverasiz. Gap. Shuni o'zlab mana ko'zing gap. Olgan ham, sotgan ham baraka topsin akalar. Sog' bo'linglar. Xo'p. Mana sog'liqlar. 100% qo'ydi oldirib qo'ydik. To'g'rimi? Oldirib qo'ydik. Mana sog' Agar bo'linglar. berilmaganda 100% olib qo'yardik. Aka, olindimi bu? Olindi 8 million. 8 million. Nechta tuqqan ekan aka bu? Chori. Chori qo'yimiz mana do'stlar. 8 million toza. Mana. Gap. Olgan. Baraka toping aka. Mana. Xo'p. Sog'liqlar nechi pul bo'lyapti aka? 7,5 dan bahosi sog'liqlar mana. Bular nechtadan tuqqan, polvon? Birinchi tug'im qo'ylar, rais. Birinchi tug'im? Birinchi tug'im qo'ylarimiz. 7,5 dan bahosi. Bular qochganmi, qo'chqor ichida yurganmi? Bo'g'oz, Bo'g'ozmi? Oldi 15 kunda tug'adi deyapti akamiz, bo'g'oz deyapti. Savdosi qanday bo'ldi aka? So'rashdi. Aka oldi 8,5 million savdo bo'lyapti. Past 5,5 million. 5,5 dan 8 gacha savdo bo'lyapti deyapti. Oldi 8,5. 8,5ligi qaysi endi aka buni? Shumi? 8,5 berildi. Chin gap, yolg'on gap. Bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka bularni? 5,5 dan kam. 5,5 dan kami bu. Nechta tuqqan bu? Birinchi tug'im. Birinchi tug'immi? Birinchi tug'im. Bunisichi? Bu ham shu. Birinchi tug'im deyapti akamiz. Bular qo'zimi deyman aka? Bular qo'zi. Aka, sovliqlar nechi pul dedik? Tusoqlarni hali birinchi tug'im ekanki. 5,5 dan aytilyapti, 4,5 dan savdo bo'ladi bir joyga. 5,5 dan bir joyga baho qo'yapsiz, 4,5 dan berilmayapti. Mana do'stlar, bir joyga. Urg'ochimi aka qo'zilar ham? Mana. Qo'zilar urg'ochi ekan do'stlar. 4,5 dan bir joyga yo'q. Dehqonchilikka o'xshayapti. Aka, bormi bulardan? Nechta bor? Chiqadi, nechta bo'lsa bor. Dehqonga o'xshamayapsiz lekin gapingizdan. Nechi puldan qilib beramiz uydan? Aka? Bozordan arzon bo'ladimi yo'qmi aka? Shundan gaplashaylik. 100 ming demang aka, 200 mingdan deb aytsangiz ham bo'ladi har bir boshidan. Nomer aytingchi? 50lik. 50 bilan 022 25 86 raqamlari mana shu akamiz chiqaverasizlar do'stlar. Chiroyli qilib kelishtirib beraman dedi akamiz. Bozoringizni bersin. Mana do'stlar 48 bosh urg'och qo'zilar ekan. Ha, qo'zilarga baho beraverasizlar. Olib kelgan ekan hammasini. Dehqonchilikka o'xshayapti. Tog'a bahosi qanday bo'lyapti? Assalomu alaykum bular. Tog'a bahosi 5 million. 5 dan baho qo'yilyapti. Qayerda qo'zilar aka bular? Enlari tog'da qo'z. Mana tog'dan shu. Eni bir xilmi bular aka? Bir xil. Mana do'stlar, 5 dan bahosi Oybekdan tushib kelgan tog'da qo'zilar deyapti akamiz. 48 bosh. Gap. Aka, buni bahosi savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo ham bo'lyapti. Xo'p. Nechi pulgacha chiqdi? 4,5 so'rayapti. 4,5 dan nechtasini? 48 ta qo'zi bor o'zi. Bir suri. Hammasinimi? Qomariga 48 ta. Qamariga so'rayaptimi? 4,5 dan berilmayaptimi? 4,5 dan berdi. 4,5 dan qamariga. Zo'r narx ham qildi lekin qamariga 4,5 dan mana. Qo'zilar baho berilgan. Gap yo'q. Aka, bormi bulardan yana? Bormi yana? Hozir bor shu hozircha. Hozircha bor shu deyapti akamiz. Endi zariliga sotyapmiz, hammasini sotib qo'ymaymiz-ku. Shunday akamiz. Dehqonchilikmi aka, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik akam, dehqon o'zidan. Endi aka uyda bo'lsa deganim nomeringizni qoldirganimizda telefonlashib uyingizdan baraka qilib olardi deymanda. Shuning uchun uyda yo'q a? Yo'q, aha, shuni Sotiladigan olib chiqibdi. Sotilib qolsa, avvali xudo. Bo'ldi. Xo'p, nomer aytingchi aka, bozordan qaytmasin, u qaytib qolsa mabodo. Ha, boshqa qilib berishimiz mumkin. Bular endi sotilsin-ku. 91lik. 91 bilan 452 452 50 56. 50 56 raqamlarga chiqasizlar do'stlar. Mana Oybek tog'ini qo'zilari bir tekis ekan, rang ro'yi bir xil. Mana gapi. Mana kommentariya fikr yozib qo'yaveramiz do'stlar. 5 dan общий aytilayotgan narxi 4,5 dan yo'q deyapti hamariga. Bozoringiz bersin tog'a. Ha, qo'chqor. Assalomu alaykum. Bu nechi pul deyapsiz bularni? Ha degan. Ha kattalar ko'ryapti. Boqo nechi pul qo'yilyapti tog'alar? Assalomu alaykum. 42 dan bir joyga ko'tara. Optim narxiga 42 baho qo'yilyapti, ha? Bir joyga 42 dan bahosi qo'yilyapti. Jazma savdosi qanday bo'lyapti? Saylab olishiga qanday bo'lyapti, tog'a? Saylab olishiga ko'ryapti. 38, 39. 38, 39 nechtasini? 10 tasini deydi. 10 tasi bir joyida 38, 39 dan so'ralyapti akamizdan. Bitta qo'tanni molimi aka bular hammasi? Endi bir xilmi? Ha, bir qo'tan. Bir qo'tan. 10 tani 38, 39 dan yo'q mana. Bo'ylari balandlari bor ekan do'stlar, teri olishga. Aka bormi bulardan? Bormi bulardan? Bor, bor. Nechta top beramiz? Nechta bo'lsa farqi yo'q. Nechta bo'lsa farqi yo'q deyapti. Akamiz tirikchilik ekan qisqasi. Men olib beraman o'zimdek. Yo'q. Mana shu akamiz bilan bo'lib aloqaga chiqadi. Aka bozordan arzon qilib beramizmi yo'qmi? Ochiq gaplashaylik. Arzon qilib beramiz. Bozordan arzon. Qayerda qo'zilari bular? 10 sovxoz do'stlar, 10 sovxoz qo'zilari. 10 sovxoz Qarshi tumanga qaraydimi, Nishon tumaniga qaraydi? Kasbiga qaraydi. Kasbi 10 sovxoz qo'zilari do'stlar. Nomer aytingchi aka, bozordan 91. Necha puldan arzon qilib beramiz bozordan? Bir 200-300 dan arzon qilib berarmiz? Beramiz. Mana do'stlar, dehqon o'zidan. 90 91likmi? 91lik 818 818 51 87. 51 87. Qo'chqor qo'zilar bor aka. Qo'chqor qo'zilar 51 87. Yuqorida aytilgan raqamlarga mana shu akamiz bilan aloqaga chiqasiz, xudo xolasa bozordan 200-300 mingga arzoniga beraman deyapti. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, mana narxlarni bilyapsizlar, xudo xolasa nomerlarni qoldiring degandi. Kommentariyada nomerlarni qoldiramiz, xudo xolasa. Aka, assalomu alaykum. Qo'chqorlar nechi pul bo'lyapti? Bir joyga 5 milliondan deyapmiz. Bir joyga 5 milliondan baho qo'yapsiz, ha? Qo'yapmiz, ha. Savdosi bo'lyaptimi yo'qmi aka? 4 million 170 dan so'rayapti bir joyga. 4 million 170 dan bir joyga. So'rayapti. Nechi bosh berdi aka? 18 bosh. 18 bosh 4 million 170 mingdan yo'q. Mana. 4 million 170 mingdan yo'q deyapti akamiz. Izi bor ekan xudo xohlasa. Aka qayerda qo'zilar bular qo'chqorlar? 11 sovxoz Charag'il degan. Qarshi tuman Charag'il do'stlar, 11 sovxoz. Qarshi tumanga qaraydi, Charag'il. Qarshi tumanga qaraydi do'stlar mana. Izi bor deyapti akamiz. Aka, qanday qilib beramiz uydagilarni? Izi bo'lsa. O'zimizda dostavkasi ichida kiradi. Bir joyga 8 dan bo'lsa, 63 ta bosib 63 ta bor. Uyda 63 ta bor ekan. Bo'y-basti qanday aka ular uydagilar? Plus 80 olamiz. Plus 80, ha? 80 plus olaverlar do'stlar. 48 nima? Bir chiroyli narx qo'yay, nomeringizni qoldirib ketay. Dostavkasi ichida. O'zbekiston bo'yicha. 46 ming dostavka qilsak bo'lmaydi. 48 dan bo'lsa dostavkasi ichida. Xayr barakasi bor, to'g'rimi aka? Xayr barakasi bor. Xayr sunnatga o'tamiz deyapti akamiz. Ha, nomer aytingchi aka? 91lik 465 0770 raqamlariga chiqaverasizlar do'stlar. Mana shunday qo'chqorlar kimga qiziq bo'lsa. Bozoringiz bersin aka. Assalomu alaykum. Qo'chqorlar nechi pul bo'lyapti, tog'a? Bu bilan unga. Shoxlikni naryog'idagi qaysi? Ikkinchisi mana bu aka so'rayotganimiz. 4,5 dan so'rayapsiz, to'g'rimi? 4,5 dan ikkalasi hozir so'ralyapti. Yo'q. Bu oldi orqa bo'lib qoldi. Mana shu ikkita qo'zimiz 9 millionga yo'q. 48 dan oling deyapsizmi? Yo'q, so'rayapti. Ha, so'ragan edi. Hozir 45 dan so'ralyapti, 48 dan bermagandim deyapti. Mana 9 ga ikkalasi yo'q. Bozoringizni bersin. Xo'p. Mana bu qo'chqorlar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nechi pul bo'lyapti aka? Bular 5 milliondan deyapmiz. 5 dan bahosi mana. Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi bo'lyapti. Nechi pulgacha chiqdi? 4 million 400 dan so'rashyapti. 4 million 400 bir joyga. Bir joyga. Bir joyga 4 million 400 dan yo'q. Ko'ngil qanday aka? Yarimmi? Yo'q. Baland. Yarimdan ham balandmi? Mana do'stlar, 4,5 dan ham baland ekan aka. Katta. Hammasi katta-katta bo'ylari, bo'y basi baland. 1,5 demasa, 1,5 ham eng kichkinasi ham do'stlar mana shumi deyman. Mana shu ekan eng kichkinasi. Kichkinasi shu, baho beraverasiz o'ziga. Aka bormi bulardan? Bor. Qayerda qo'zilar aka bular? G'uzorniki. Sherali. G'uzor. G'uzor Sherali do'stlar. Xo'p, aka nechi puldan bitadi? Uydan bozor qo'ying. Bozor kelib ketish xarajatingiz bor, boshqa bor. Обед gacha vaqtingiz yo'qotdi. 45 ham bo'lmasa aka, сразу 45 dan bo'lmaydimi aka доставка si ichida? O'zi olib ketsa bo'ladi, ha? O'zlari olib ketsa bo'ladi deyapti akamiz 45 dan 4,5 milliondan. Qo'zilarga qaranglar do'stlar, qo'zilarga baho beramiz. Akam hozir nomerini qoldiramiz. Nomer qoldiring degan akalarimiz uchun aloqaga chiqaverasizlar. Agar qo'zi ma'qul kelgan bo'lsa, uydagilar bo'y basti qanday aka? Shundan baquvvat. Bar. Past shunaqa. Past shunaqa. Past shunaqa ekan do'stlar. Aytingchi aka nomer. 99. 99lik 959 959 47 47. 47 47 mana shu akamiz chiqaverasiz. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, burchakda sovliqlar bor deganni hozir o'taylikchi. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Nechi puldasiz bularni? Aka 6,5 dan kam bor. 6,5 dan kami bor. Bular hali tusoqmi deyman a? Ha, tusoq, tusoq. Nechi bosh? 30 bosh. 30 bosh tusoq qo'ylar mana do'stlar. Bir-biridan chiroyli ekan, gap yo'q. Bo'y basti ham bir xil. Aka savdosi qanday bo'lyapti? O'zi odam o'rab olibdi sizda. Shunday, shunday. Savdosi aka 58 6 atrofida bo'lyapti. 58 6 Оптом olishgan odamga 6 milliondan beraman bir joyga. Оптом olganga 6 milliondan berasizmi? Оптом bir joyda bo'lsa 6 dan beraman. Mana. Tanlashga плюс минус bor. Bir joyga olganga 6 dan beraman deyapti akamiz. Оптом iga tanlashga плюс минус ga o'ynaydi deyapti mana. Ko'raveradi. Mana do'stlar, atrof odam o'rab olgan. Tusoq hammasi. Gap yo'q. Aka qayerda qo'ylari bular? Surxondaryo Sarosiyo qo'yadi. Surxondaryo Sarosiyo. Mana tog'li qo'zilar. 6 dan siylamaymizmi aka? Nomer qoldirsak. Nima deysiz? Aka оптом olishgan odamga siylaman beraveramiz yo'lida. 6 dan yo'lida siylab beramiz оптом olganiga deyapti. Aka kamida nechta olsa siylaymiz? Shundan gaplashsak endi baribir bir kishiga og'riq qilib ketishi mumkin. Tayoq tashlab olsa akam 15 dan 10 ta olishini tayoq tashlab beraveramiz aka. 10 ta kami. 10 ta kamida. Kamida 10 ta bo'lsa доставка si ichida 6 dan o'tib beramiz, ha? Shunday. Доставка si ichida kamida 10 taga tayoq tashlab olishga do'stlar yetkazib beramiz deyapti. Respublika bo'yicha доставка si bor. Agar доставка si o'zida bo'lsa 59 dan xayr barakasi bor aka. Bor. Nomer aytingchi. Ha, shu bordir-da. Shu aka 200 bosh. 30 ta. 200 30 tasi kelgan. Xo'p, 90 95lik 95 215 215 06 06 03 raqamlari chiqaverasizlar mana shu akamizga. Behruz Optim chizsa bitta YouTube kanal. YouTube'dan edimi? Молодец, mana. Surxondaryo, Qashqadaryo ham demadi, butun hamma joyga vizit qilib akamiz. Bozoringiz bersin aka, charchamang. Do'stlar, shuning bilan Qashqadaryo viloyati Qarshi tuman Qovchin mol bozoridagi qo'y qo'zilar narxlarini tanishtirib bo'ldik. Endi yirik shoxli mollar tomonga o'tamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalga yangilar obuna bo'lib qo'yamiz.